Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana efirda siyosiy tahliliy aspekt teleko'rsatuvi. Bugungi sonimizda ham siz xalqaro munosabatlar yangiliklari, tafsilotlari va tahlili bilan tanishasiz. Oldinda sizni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va Isroil-Falastin mojarosi borasidagi qizg'in intervyular kutmoqda. Shunday ekan, bizni tomosha qilishda davom eting. Ko'rsatuvimizni muhim siyosiy xabar bilan boshlaymiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev 21 may kuni Oliy Yevrosiyo iqtisodiy kengashining navbatdagi yig'ilishida ishtirok etdi. Uchrashuv video anjuman shaklida o'tdi. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev raisligida o'tgan yig'ilishda tashkilotga a'zo davlatlar Armaniston, Belarus, Qozog'iston, Rossiya va Qirg'iz respublikalari hamda kuzatuvchi sifatida Kuba, Moldova, O'zbekiston va Eron Islom respublikalari ishtirok etdi. Yig'ilishda qaysi mavzular ko'tarilganiga e'tibor qaratamiz. Birinchi navbatda a'zolar savdo-iqtisodiy munosabatlardagi to'siqlarni bartaraf etish masalasini ko'tardi. Umumiy bozorlar tashkil etishni jadallashtirish zarurligi ta'kidlandi. Armaniston bosh vaziri vazifasini bajaruvchi Nikol Pashinyan Yerevan uchun umumiy gaz bozorini tashkil etish va 13-chi mamlakatga eksport qilish taklifini berdi. Aleksandr Lukashenko esa tashkilot uchun uglevodorodlar ichki savdosida dollardan voz kechish qarorini qabul qilish vaqti kelganligini aytdi. Qosim-Jo'mart To'qayev esa ichki bozorni himoya qilish bo'yicha cheklov choralari agrosanoat majmuasi rivojini to'xtatib qo'yishi va oziq-ovqat taqchilligiga olib kelishi mumkinligini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari ham o'z navbatida a'zo davlatlar o'rtasidagi qatnovlarni tiklash, Yevrosiyo taraqqiyot bankini jalb qilgan holda iqtisodiyotning real sektori tarmoqlarida hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha loyihalarni ilgari surish lozimligini aytib o'tdi. Bundan tashqari tashkilot doirasida soliq va bojxona ma'muriyatchiligi, sanoat, mehnat migratsiyasi, turizm bo'yicha raqamli platformalarga ulanish imkoniyati ko'rib chiqilmoqda. Vladimir Putin ham tovarlar savdosidagi keraksiz to'siq va cheklovlarni olib tashlash bo'yicha ish olib borilayotganligini ta'kidladi. U shuningdek ijtimoiy ahamiyatga ega mahsulotlar narxining keskin ko'tarilishi muammosini hal qilishga qaratilgan harakatlarni qayd etdi. Uchrashuvda vaksina diplomatiyasi borasida ham so'z bordi. Jumladan Putinning so'zlariga ko'ra, Belarus va Qozog'iston ortidan Armaniston va Qirg'iz respublikalarida ham Sputnik V vaksinasi ishlab chiqarish boshlanishi mumkin. Yig'ilish so'ngida To'qayev davlat rahbarlarining navbatdagi yig'ilishi an'anaviy shaklda o'tishiga umid bildirdi. Biz esa hozir Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va tashkilotning a'zolariga berayotgan afzalliklarini tahlil qilish uchun siyosiy va iqtisodchi ekspertlarimizga yuzlanamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi suhbatimizni bir qancha ekspertlar bilan olib boramiz va ularni sizlar bilan tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi, ya'ni deputat Nodir Xosiyatovich Jumayev va shuningdek ko'rsatuvimizning doimiy ekspertlaridan bilim karvoni ilmiy tadqiqot muassasasi direktori Farhod Tolipovlar. Hurmatli ekspertlarimiz, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xabarlaringiz bor, davlatimiz rahbari kuni kecha Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi oliy kengashining navbatdagi yig'ilishida videokonferensiya aloqa orqali ulandilar va davlat rahbarlari bilan navbatdagi yig'ilishda hamkorlikning keyingi bosqichlari borasida gap bordi. Kelinglar, bugungi suhbatimizni shu tashkilot, ya'ni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi haqida gapirishdan boshlaymiz. Nodir Xosiyatovich, sizga yuzlansak, umuman olganda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi haqida gapirganda, umuman qaysi bir davlat biror bir tashkilotga a'zo bo'lganda uning bir qancha ijobiy va salbiy taraflari bor. Bu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi o'zining a'zolariga, xususan a'zolikka juda ham yaqin qolgan bizning mamlakatimiz O'zbekiston uchun qanday ijobiyliklarni bera oladi? Umuman olganda O'zbekistonning iqtisodiy salohiyati tadbirkorlarga va shu iqtisodiyot sohasi vakillari uchun qanaqa o'zining yengilliklarini bera oladi va siz iqtisodchi sifatida bunga nima deya olasiz? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Biror bir davlat yo'qki, xalqaro iqtisodiy tashkilotlarga a'zo yoki bo'lmasa hamkorlik qilmasdan rivojlangan bo'lsa. Biror bir mamlakat yo'qki, eksport-import operatsiyasiz faqat o'zida ishlab chiqarilgan tovar va xizmatlar bilan rivojlangan bo'lsa. Albatta, bu normal holat hozirgi kunda. O'zbekiston Respublikasi ham so'nggi 4-5 yilda amalga oshirilayotgan ochiqlik siyosati natijasida shu Jahon savdo tashkilotiga, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik qilish masalalari kun tartibiga dolzarb masala sifatida qo'yildi. Albatta, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga ko'pgina o'sha ommaviy axborot vositalarida ham blogerlar tomonidan ham ko'proq siyosiy tus berish avj oldi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bu iqtisodiy tashkilot. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad birinchi o'rinda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan davlatlarni
eksport-import operatsiyalarini liberallashtirish, tariflarni olib tashlash va savdodagi cheklovlarni olib tashlagan holatda birinchi o'rinda shu tashkilotga a'zo bo'lgan davlatlarni o'zaro o'sha mehnat migratsiyasi bo'ladimi, tovarlarni eksport-importi bo'ladimi yoki umuman boshqa yo'nalishda bo'ladimi shu jihatdan rivojlanish sanaladi. Albatta, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga O'zbekiston Respublikasi o'tgan yil 11-dekabrda xabarimiz bor. Kuzatuvchi maqomini oldi. Shu bilan birga bittasini ta'kidlash lozim. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi qariyb 220 million kishilik bozorga ega bo'lgan iqtisodiy tashkilot. Qolursa, yalpi ichki mahsulot bo'yicha ham dunyoni o'sha GDP bo'yicha 10-taligiga kiruvchi, agar u shu a'zo bo'lgan davlatlarni umumiy hisoblaganda qo'shadigan bo'lsak, o'sha GDP'si, ya'ni yalpi ichki mahsuloti top 10 ga kiradigan davlat. Albatta, 220 millionlik bozorga O'zbekiston tariflasiz, har xil o'sha bojlarsiz erkin eksport qilish imkoniyatini ochilishi albatta O'zbekiston uchun yangi bozorni va qolursa bu dunyo bozoriga chiqishdan oldin qanaqadir ma'noda bu hududiy bozorni egallashga asos bo'lib hisoblanadi. Nodir Xosiyatovich, bu o'rinda siz Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik bizga hamkorlik nuqtai nazaridan ham, iqtisodiy nuqtai nazaridan ham juda ko'p narsalarni berishini aytib o'tyapsiz va to'g'ri, 200 millionga yaqin, 200 milliondan hattoki ortiq bozorga ega va bugungi kunda yalpi ichki mahsulot butun ittifoq a'zolari va kuzatuvchilari hisoblanganda 1 trillion dollardan ortiq. Lekin oxirgi so'nggi yilda bu yalpi ichki mahsulot tushib bormoqda. Bundan tashqari, tashkilotni tuzish haqidagi o'sha akt imzolangandan hisoblangudek bo'lsa, u o'zining a'zolariga iqtisodiy nuqtai nazardan balans passivligini ko'rsatadi. Faqatgina Rossiya Federatsiyasining balansi aktiv. Boshqa biror bir a'zo davlatlarning iqtisodiy jihatdan rivojlanish darajasi u daraja yuqori emas va iqtisod, ya'ni shu tashkilot o'zini va'da qilgan, nima deydi, va'dalarini to'liq amalga oshirolgani yo'q. Bu yo'qiga nima deysiz? Hozir siz aytdingiz, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan davlatlarda yalpi ichki mahsulot tushishi ko'rsatildi. Agar dunyo iqtisodiyotini oladigan bo'lsak, Braziliyada mana pandemiya davrida juda katta iqtisodiy pasayish bo'ldi, yoki bo'lmasa Hindistonda hozir ko'ryapsiz, har kuni minglab odam o'lyapti va iqtisodda ham juda katta putur talofat yetayotgani, yoki bo'lmasa boshqa, hatto neft narxini birdan oshib tushib barqaror emasligi, hatto OPEC davlatlarida ham barqarorlikni yuzaga keltirmayapti. Bu nimadan dalolat beradi? Demak, dunyo har qachongi moliyaviy iqtisodiy inqirozga nisbatan yangicha bir yo'nalish, ya'ni oddigina bir pandemiya inqirozini o'zida ham keskin o'zgarishga olib keldi. Pandemiya davrida hech qanaqa e'tirozimiz yo'q, lekin bu ko'rsatkichlar aynan 2014-yildan toki 2021-yil bugungi kungacha hisoblab chiqilgan davrda faqatgina Rossiya Federatsiyasining balansiga foyda kirilganligini ko'rsatadi va boshqa biror a'zolarning iqtisodiy jihatdan o'sishi u daraja kuzatilmagan. Rossiya Federatsiyasi bilan musbat manfiy masalan qaraydigan bo'lsa, agar O'zbekiston to'lov balansini qaraydigan bo'lsa, valyutani liberallashtirilgandan keyin har yili importda o'zi 5-6 milliardga oshib ketyapti. Agar eksport tarkibimizni qaraydigan bo'lsa ham, asosiy eksport tarkibimizda gaz bilan tillani o'rni juda katta. Demakki, bizga yangi bozor ochilib, qo'shilgan qiymat yaratilgan mahsulotlar sotish imkoniyati bor. Agar biz qanaqadir holatda hatto hududiy bozorga chiqmaydigan bo'lsak, biz qachondir resursimiz tugashi va katta muammolar yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun biz hozir bu narsani albatta o'rganishimiz kerak. Albatta, siz to'g'ri aytdingiz, to'lov balansida joriy operatsiyalar bo'limida, xususan eksport-import operatsiyalari, ya'ni tashqi savdo va xizmatlar notijorat xarakteriga ega bo'lgan to'lovlar kiradi. O'zbekistonda shu kecha kunduzda import har yili 5-6 milliardga defitsit bilan chiqyapti. Ya'ni biz qilayotgan eksportga nisbatan importimiz haddan tashqari ko'p. Lekin buni qanaqa qilib yopamiz? Buni yopish uchun biz hududiy bozorlarni sekansda o'rganishimiz kerak, sekansda egallashimiz kerak. Bo'lmasa, ma'lum darajada bu sohada baribir muammolar yuzaga keladi. Shuning uchun har bir tangani ikki tomoni bor. Albatta, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga hozir qo'shilish kerak degan g'oyani ham ilgari surish niyatimiz yo'q. Faqatgina hamkorlikni chuqurlashtirib, O'zbekiston iqtisodiyotiga bu nima beradi va O'zbekiston iqtisodiyoti nima zarar ko'rishi mumkinligini tahlil qilib, faqatgina bu foyda ko'p bo'ladigan bo'lsa, albatta bu narsani o'rganib ko'rsa bo'ladi. Rahmat fikrlar uchun va keling Farhod Fazilovichga yuzlanamiz, ekspertimizga. Farhod Fazilovich, sizning bu borada fikrlaringiz qanday va yana bir narsa muhimki, bu iqtisodiy tashkilot nomi bilan Nodir Xosiyatovich ham ta'kidlab o'tdilarki, iqtisodiy birlashma, siyosiy nuqtai nazardan qarashlar va siyosiy nuqtai nazardan chiqarilgan qaror, farmonlar bu birlashmaga unchalik ta'siri yuqori bo'lmasligi kerak. Hattoki o'z a'zolari orasida siyosiy nuqtai nazardan konflikt bo'lgan taqdirda ham iqtisodiy jihatdan hamkorlik davom etaverish kerak va integratsiya a'zolariga o'ziga xos ravishda imtiyozlarni, yengilliklarni berib borish kerak.
Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi biz aytib o'tgan bu tarifga qanchalik mos va sizningcha O'zbekiston bilan bog'liq hamkorlik masalalari va ya'ni a'zolik masalasiga keyinchalik navbatdagi qadamlar qanday bo'lishi maqsadiga muvofiq? Rahmat savolingiz uchun. Mana men siyosatshunos sifatida shu masalani ancha yildan beri aslida shu birinchi xabarlar tarqalgandan boshlab O'zbekistonni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirish ehtimolligi bildirilgandan so'ng chuqurlashib o'rganib kelyapman va qanchalik chuqurlashsam shu masalaga shunchalik uning iqtisodiy emas, balki aksincha aynan siyosiy tabiati mavjudligini ko'ryapman va buni ko'plab intervyu va maqolalarimda buni ko'rsatib ham berganman dalillar bilan, argumentlar bilan. Nafaqat siyosiy tus olyapti bu tashkilot va tabiat siyosiy, geosiyosiy deyishim ham mumkin. Hozir ko'plab olimlar, kuzatuvchilar, ayniqsa o'zimizning hamkasblar orasida, nafaqat O'zbekistonda shunday bir nima deymiz, umumiy konsensus shakllanyapti borgan sari. Bu aslida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq bu Rossiya bilan bo'ladigan ikki tomonlama munosabatlarni niqobi bo'lib chiqyapti. Ya'ni ko'p tomonlama formatga niqoblangan ikki tomonlama munosabatlarni boshqacha ko'rinishi deb. Chunki kimki qachonki shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini foydasini yoki shu iqtisodiy nimalarini ko'rsatganda shu uning istiqbolini tahlil qilib argumentlarni keltirganda asosan Rossiya bilan bo'lgan munosabatlardan nariga o'tmaydi. Masalan, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida hozir 5 ta davlat a'zo bo'lib, birontasi Armanistonni ko'rsatmaydi, Belarusiyani ko'rsatmaydi, de. Mana kecha sammitda hattoki Kubani vakili ham kelib ishtirok etgan ekan. Xuddi mana o'zimizdan Yevrosiyoda boshqa davlatlar qolmagandek, endi mana Kuba ham kirib kelayotgandek bo'libdi. Bu o'zining navbatida Yevrosiyoda yakdillik yo'qligidan dalolat beradi. Va geosiyosiy nuqtai nazardan Rossiya mana shu Yevrosiyoni niqob qilib olib, geosiyosiy maqsadlarda u endi yagolanib qolyapti. Orolga o'xshab qolyapti. Hozir shunaqa termin bor. Xalqaro munosabatlar nazariyasida Rossiya bu orol, xalqaro tizimda degandek, orol bo'lib qolib, o'zini atrofida ittifoqdoshlarini tuzib, birlashtirib, xalq aslida yagona emas va kerak bo'lsa raqiblar bilan bo'lsin, AQShmi, G'arbmi, Yevropami, Xitoymi bo'lgan munosabatlarida u yagona emas, uning ittifoqdoshlari bor deb namoyish etish shu Yevrosiyoning zaminida turgan bir asosiy maqsad deb hisoblanadi. Qolaversa, bilasizmi, albatta bu juda katta mavzu, buni hali juda bir munozarali mavzu, ancha davom ettirishimiz mumkin, argumentlar ko'p u tomondan ham, bu tomondan ham. Men yana bir tomonga, masalan, bir jihatiga e'tibor qaratmoqchi edim qisqa vaqt ichida. Bilasizmi, mana yaqinda Qozog'iston, Qirg'iziston, mana qo'shni davlatlarimizdagi hamkasblari bilan konferensiyalarda, bevosita muloqotlarda mana shu masalani juda ham atroflicha ko'rib chiqdik. Ham iqtisodiy, ham siyosiy jihatlarini, geosiyosiy jihatlarini, xavfsizlik jihatlarini deb va shunga amin bo'layapmanki, hozir borgan sari hattoki qozog'istonliklar, qirg'izistonliklar pushaymon bo'lyapti Yevrosiyoga kirganidan. Juda ko'plab raqamlar bilan ifodalangan dalillarni keltirgan holda Qozog'iston bekor kirgan ekan deb. Men buni bir nechta maqolalar bilan yetakchi qozog'istonlik olimlarning nimalarini chiqishlari va maqolalari bilan ko'rsatishim mumkin. Qanchalik Qozog'iston hozir qozog'istonliklar deylik, pushaymon bo'lyapti. Kirishga kirdik, endi chiqishimiz qiyin bo'ladi deb chiqish kerakligi haqida ham savol ko'tarilyapti qozog'istonliklar orasida. Va ayrim shu tahlilchilar aytayaptiki, O'zbekiston birinchi kirishdan oldin qozog'istonliklarni tajribasiga qarasin, qirg'izistonliklarni tajribasiga qarasin. Nima yutdi-yu, nima yutqizdi shu qo'shni davlatlar degan ancha-muncha hozir fikrlar bildirilyapti. Raqamlar ham keltirib, qanchalik iqtisodiy jihatdan hattoki Qozog'iston yutqizganligini. Yetakchi kezi kelganda yetakchi qozog'istonlik bir hamkasbim, juda taniqli olimni bir fikrini keltirmoqchi edim. Yevrosiyo aslida shu Rossiyani yetakchiligini ta'minlovchi funksiyani bajaradi, undan ortiq funksiyasi yo'q bu yerda deydi. Bu bir. Biz bu tashkilotga kira turib o'zimiz suzishni bilmasdan turib dengizga tashlagandek bo'ldik degan fikr aytadi. Yana bir ibora bilan nima deymiz, ramziy ma'noda aytadiki, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bu hattoki reklamasi ja bir katta qovurilgan, aslida foydasi kam bo'lgan kiryuvadigan parashyutga o'xshaydi. Kiryuvadigan parashyutni xuddi haligi nimasi ko'piga ko'p bo'lib o'zini foydasi kam bo'ladi deganga o'xshagan iboralar bilan ham o'lik tug'ilgan chaqaloq degan iborani ishlatishyapti hozir Yevrosiyoda. Shunday iboralar ishlatilyapti bu tashkilotga nisbatan. Biroq biz bilamiz, uning a'zolari shu nuqtai nazardan O'zbekiston ham suveren mustaqil davlat, o'z so'zi va xalqaro munosabatlarda o'z pozitsiyasiga ega. Shu nuqtai nazardan hattoki
davlatimiz rahbari ta'kidlaganlaridek ham xalq va uning vakillari, ya'ni deputatlar qanday qarorga kelsa va ular nimani ma'qul deb hisoblasa shu bo'ladi. Agarda kirish iqtisodiy nuqtai nazardan va ham siyosiy nuqtai nazardan ham kirish bizga ko'proq imtiyozlar va qulayliklar beradi deyilsa, kiriladi. Agar yo'q deyilsa, O'zbekiston suveren mustaqil davlat. Albatta, kirmaydi. Bu borada hozir parlamentda qanaqa muhokamalar ketmoqda, vaholanki bugungi kunda parlament huzurida bu uchun maxsus komissiya tuzilganligi bizga ma'lum qilindi. Albatta, men o'zim shu komissiyada kotib vazifasidaman. Bevosita bo'tda o'sha yetakchi siyosatchi va iqtisodchilarimizdan iborat parlament komissiyasi tuzilgan qonunchilik palatasi huzurida. Agar iqtisodiy hamkorlik bo'ladigan bo'lsa, biz hozir aynan kuzatuvchi maqomini olganimizda uni plus minuslarini o'rganishimiz mumkin. Endi biz uni hozir juda qattiq tosh otadigan bo'lsak, oddiy holatda ochamiz. Chegara ochilganda hamma nafaqat kiyinishga, balki hatto parashyut ko'tarib kelishga qo'shni davlatga chopib o'tganligidan haddan tashqari ichki siyosatimizni noto'g'ri yuritgani o'zingizni ko'rsatib qo'ydi. Oddigina bir parashyutni o'zi 4-5 barobar qimmat sotilgani va mana Yevrosiyo yomon deb turib siyosatchilarimiz xalqqa bir necha barobar kim kechini ham, oziq-ovqatni ham, parashyutni ham sotgani ham, demak bu narsani juda ham noto'g'ri talqin qilgandan ko'rsatadi. Birinchi o'rinda biz tovarlarimiz uchun tarifsiz sotish imkoniyatini yuzaga keltiradigan bo'lsak, ikkinchida raqobat bardoshini oshirishimiz mumkin. Albatta zarar ko'rishimiz mumkin. Monopol korxonalar qiynalib qoladi. Masalan, transmilliy korporatsiya qiynalib qoladi. U yerda 5 milli dollarlik narsani bu yerda 15 ming sota olmay qolishadi. Albatta zarar bo'lishi mumkin. Albatta bu yerda lobbizm bor. Shuning uchun ham Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini haddan tashqari tanqid qiladigan alohida guruh ham paydo bo'lgani bu normal holat. Lekin bir narsani esimizdan chiqarishimiz kerak emas. Maqsad aholi farovonligini ta'minlash, aholining yashash darajasini ta'minlash va aholini butun dunyoga o'xshab o'sha belgilangan narxlarda narsa olish imkoniyatini yaratish bo'ladigan bo'lsak, biz bu hamkorlikni o'rganishimiz kerak va buni tahlil qilib chiqishimiz kerak. Nimada plus va nimada minus bo'lishini. Lekin bir narsa amalga oshirishimiz kerak. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik qilish natijasida biz parallel ravishda jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasini ko'ryapmiz. Ko'pchilik aytishi mumkin, bu narsaga to'siq bo'lishi mumkin. Kechirasiz, o'zi jahon savdo tashkilotiga deyarli a'zo bo'lmagan davlatda o'zi yo'q. Oddiygina misol Qirg'iziston birinchi jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'ldi. Mana undan keyin Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'ldi. Qariyb 4-5 millionga yaqin inson Rossiya Qozog'iston Federatsiyasida ishlashini hammamiz bilamiz. Buni faqatgina bank periodlaridan ko'rishimiz mumkin. Agar bir e'tibor qiladigan bo'lsak, inqiroz boshlanganda birgina periodlarning o'zi kamayganligi ma'lum darajada o'sha konvertatsiyada ma'lum darajada muammolar yuzaga keltirdi. Keyin pozitsiyalarni yaxshilab, yana u muammolar bartaraf etildi. Demakki, hali biz bu narsa eng zo'r yo'l demaymiz. Albatta, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini tahlil qilamiz. Agar ertaga u manfaatimizga xizmat qilmasa, nafaqat a'zolik, kerak bo'lsa kuzatuvchilik maqomidan ham chiqib ketishimiz mumkin. Lekin biz xalqqa manfaatiga, iqtisodning manfaatiga xizmat qiladigan narsalarga to'g'ri ko'z bilan qarashni o'rganishimiz kerak. Farhod Fazilovich, sizga ham yuzlansak, Nodir Xosiyatovich o'z javoblari davomida bir narsaga turtki berib o'tib ketdilar. Bir parallel ravishda O'zbekiston jahon savdo tashkilotiga ham a'zolik masalalarini ko'rib chiqmoqda ayni vaqtda. Va siz nima deb o'ylaysiz? Tarozining ikki pallasiga Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va jahon savdo tashkiloti qo'yilgudek bo'lsa, O'zbekiston iqtisodiyoti uchun qaysi biri ko'proq tosh bosib foydalarni berishi mumkin? Vaholanki, Qirg'iz Respublikasi tajribasiga qaraydigan bo'lsak, ham jahon savdo tashkiloti, ham Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirgan bo'lsa-da, oxirgi yillarda juda katta inflyatsiya va juda katta iqtisodiy inqirozni boshdan kechirmoqda. Nafaqat pandemiya davrida, ham iqtisodiy, ham siyosiy jihatdan beqarorlik mavjud bu davlat tajribasida. Bizning davlatimizga kim kafolat bera oladi? Ikki tomon, balkim ikki tomondan ko'ra bir tomon ushlagan ma'quldir. Bilasizmi, garchi iqtisodchi bo'lmasam ham, men bitta fikr bildirmoqchiman. Jahon savdo tashkilotiga O'zbekistonning a'zo bo'lishi masalasi Yevrosiyoni paydo bo'lishidan ancha avval kun tartibiga qo'yilgan edi. Agar ustuvorlik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, qanchalik shu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasi davomiy bo'lib o'rganilib kelayotgan bo'lsa, hamma shu plus minuslarini o'rganib kelayotgan bo'lsa, xuddi shuncha vaqt olishi kerak, balki undan kam emasdir deb savol tug'iladi mantiqan Yevrosiyo masalasida. Shuning uchun ham balki ustuvor bo'lib va unga ko'proq tayyor bo'lib kelayotganligimiz balki jahon savdo tashkilotidir deb aytishimiz mumkin. Keyin uni Yevrosiyo masalasiga translyatsiya qilib ko'rishimiz mumkin bo'ladi.
bo'lar. Lekin baribir qanchalik bo'lmasin, faqatgina shu jahon savdo bo'ladimi yoki Yevrosiyo bo'ladimi, tor yondashuv bo'lmasligi kerak deb o'ylayman-da. Ya'ni faqatgina shu raqamlar bilan, raqamlarni o'zida ziddiyatlik bor hozir. Turlicha tahlilchilar, turlicha iqtisodchilar hattoki ziddiyatli ma'lumotlarni beryapti, protsentlar to'g'risida, nimalari to'g'risida, foyda to'g'risida va hokazo. Hozirgina men qozoqlarni, qozoq do'stlarimizni ma'lumotlarini keltirdim. Rossiya qanchalik to'siqlar yaratayotganligini, chegarada to'siqlar yaratayotganligini, hali pomidorlarni eksport qilayotganda to'xtatganligini, xalqaro kuzatuvchilarga berib tekshirishganda hech qanaqa virus yo'qligi aniqlanganligi, har qanday ishlarni Rossiya o'z foydasiga burayotganligi to'g'risida ma'lumotlarni keltirganligini va hattoki chiqish kerakligi haqida. Ya'ni biz bir narsani taroziga yaxshiroq bir hali nima deymiz, bilib qo'yishimiz kerak. Faqatgina raqamlar bilan operatsiya qilmasdan, qaliga aytganimdek raqamlarni o'zi ziddiyatli deb. Balki o'sha boshqa jihatlar yashiringan bu yerda deb ham tahlil qilishimiz kerak. Ya'ni o'sha siyosiy, geosiyosiy jihatlar ham yo'q emas va bu yerda o'yin bo'layotganligi. Qolaversa, mana hozir mana migrantlar masalasi eslatildi. Qachon mana shu masala ko'tarilgan bo'lsa, qaror doim ustuvor bir dalil sifatida, hattoki iqtisodiy masala ham ko'rsatilmaydi tarafdorlar tomonidan, Yevrosiyon tarafida. Migrantlar ko'rsatiladi. Migrantlar masalasi iqtisodiy masala emas bundoq qaraganda. Bu bechara shu debilimiz qo'shtirnoychida bizlar o'sha yerda ishlab, nochor bo'lib go'yo ishlayapti-da, ularga yaxshi qulay sharoitlar yaratib berishimiz kerak, shuning uchun Yevrosiyaga kirishimiz kerak degan dalilni ustuvor qilib ko'rsatishadi ko'pincha. Vaholanki, men bunga qo'shila olmayman. Rossiya bilan qolaversa, bu Rossiya bilan O'zbekiston orasidagi ikki tomonlama haliga aytganimdek masaladan boshqa narsa emas. Bizlarning migrantlar asosan o'sha yerda ishlaydi. Armanistonda ishlamaydi-ku, Kubada ishlamaydi-ku, to'g'rimi? O'shaning uchun biz Rossiya bilan bo'ladigan munosabatlarda migrantlarga oid ikki tomonlama yetarlicha shartnomalarga egamiz uje. Ya'ni kirmasdan turib, hattoki kuzatuvchi bo'lmasdan ham turib, yetib kelgan, yig'ilib kelgan paket hujjat deymiz, migrantlarning ahvoliga bag'ishlangan ikki tomonlama shartnomalar va buni davom ettirish ham. Vaholanki, mustaqil davlatlar hamdo'stligini tuzish to'g'risidagi nizomda ham ayni shu masalalar, ya'ni bojxona imtiyozlarini berish, bundan tashqari hattoki bu kabi iqtisodiy yengilliklarni berish haqida bandlar kiritilgan edi. Bitta narsa, 4-5 million odam mehnat topib, oilasini, ro'zg'orini tebratayotgan bo'lsa, bu yerdagi yana qariyb 3 ta odam boqayotgan bo'lsa, qariyb 15-20 million odam qozonni qaynashga sabab bo'yapti-da. Agar dunyoni to'lov balanslarini tahlil qiladigan bo'lsak, ko'pgina davlatlarning to'lov balansida pul o'tkazmalari juda katta sezilarli qismga ta'sir qiladi. Masalan, Hindiston Buyuk Britaniyaga ishchi kuchi yetkazdiradi, yoki bo'lmasa Portugaliya Yevropa davlatlariga yetkazdiradi, yoki Misr Arab davlatini olaylik. Ya'ni tahlil qiladigan bo'lsak, dunyoda 10 ga yaqin davlatlar bor. Shuning uchun bu iqtisodiy jihat emas deya olmaymiz. Aynan iqtisodiy muammo bo'lgani uchun, ish jarayoni yetarli bo'lmaganligi uchun, ishsizlik muammosi paydo bo'lganligi uchun bu narsani biz shu vaqtgacha bekitib kelganmiz. Voy Kuba dedilar, Kuba u kuzatuvchi maqomi, Kubaga hech kim borib ishlamaydi. Bu siyosiy noto'g'ri bo'ldi, sababi u a'zo davlatlar ro'yxatiga kirmaydi. U hali gap ustiga gap bo'lib ketyapti. Keyin men uchun doim iqtisod ma'naviyat bilan insonni qorni to'ymaydi. Inson ma'naviyatli bo'lishi uchun birinchi o'rinda u moddiy jihatdan yetarli bo'lish kerak. Agar u kitobga pul yetmaydigan bo'lsa, borib kitob o'qimaydi. U birinchi o'rinda qorni to'ydirish o'ylaydi. Men yana bir marta aytaman. O'zbekiston xalqini manfaatiga xizmat qiladigan qanaqa tashkilot bo'lishidan qat'iy nazar, u Jahon savdo tashkiloti bo'ladimi, Shanghay hamkorlik tashkiloti bo'ladimi, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bo'ladimi, qat'iy nazar biz o'rganishimiz kerak. O'rganyapti, o'rganilyapti yoki o'rganishimiz kerak deganning o'ziga 5 yil bo'yapti tashkilot tuzilganiga, o'rganib ham kelyapmiz. Yana bilmadim, yana 5 yilmi 10 yilmi o'rganib, buni o'rganadigan aslida ko'p jihatlari ham yo'q. Ko'p narsa ma'lum. Uni qanaqa sharoitda paydo bo'lganligi, uni qanday talablari, uni nizomi qandayligini hamma biladi. Buni yillab o'rganadigan masala emas, bu aniq ravshan bo'lgan masala. Hali yuqorida aytganimdek, baribir siyosiy jihatlarni inkor eta olmaymiz va uni geosiyosiy unga ko'z yuma olmaymiz. Migrantlar dedik, yana bu migrantlar masalasida hali aytganimdek va yana qaytarishga majburman, ikki tomonlama Rossiya bilan bevosita O'zbekiston orasida kerakli shartnomalar paketi mavjud va bu rivojlanmoqda ham. Kerak bo'lsa Rossiya o'zi manfaatdor shu migrantlardan. Ya'ni ular haydab ola olmaydi bu migrantlarni. Bu qanday masala bu yerda qo'yilyapti? Bular ularga sharoit ham yaratib berishga, ularni ishga jalb qilishga ham manfaatdor. Bizlarni bizni ishchilarimiz borib ishlayotgan ekanki, u yerda demak talab bor. Va yana qaytaraman, Qozog'iston, qo'shni bo'lgan Qozog'iston va Qirg'izistonni tajribasini o'rganish kerak. Mana o'rganish kerak deganda, mana shuni o'rganish kerak. Ko'plab hozir ma'lumotlar kelyapti bizga Qozog'iston va Qirg'iziston pushaymon bo'layotganligidan. Bu Nazarboyevni g'oyasi edi, shuning uchun ham endi Nazarboyev hurmati u yerdan chiqa olmayapti Qozog'iston va bu narsalar уже muhokamaga qo'yilyapti degan
Xabarlar ham yo'q emas. Va hokazo va hokazo. Hurmatli ekspertlarimiz, albatta bu jarayon hali boshlanishi, O'zbekiston hali a'zolikka kirgani yo'q, kuzatuvchi davlat maqomida va ekspertlar ham iqtisodiy nuqtai nazardan, ham siyosiy nuqtai nazardan ekspertlar plyus-u minuslarini tarozining pallasiga qo'yib, hozir o'rganmoqda. Aytganingizdek, xalq manfaatlari va davlat uchun qanchalik mos bo'lsa, qanchalik imkoniyatlar ko'p berilsa va bizga foyda bo'lsa, davlatimiz rahbari ta'kidlaganlaridek, bu a'zolikka kiriladi. Ko'rsatuvimizning oldingi sonida ham ta'kidlaganimizdek, G'azo sektori mana bir necha kunlardan buyon to'qnashuvlar mintaqasiga aylandi. Isroil tomonidan raketa hujumlari tinmayotgan edi, ammo kelishuvga erishildi. Ikki tomon bir-biriga hujum qilmaslikka kelishib oldi. Falastin tomoni esa vaziyatdan norozi. Mamlakat Isroil o'z so'zida turmasligidan xavotirda. Ba'zi manbalarga qaraganda, rasmiy kelishuvdan keyin ham Isroil hujumlarini davom ettirgan. O'zbekistonning bu boradagi pozitsiyasi ma'lum. Davlatimiz tinchlik tarafdori va ikki tomonni ham teng ravishda va ikki davlat tamoyili asosida ko'radi. Dunyo axborot manbalari, xususan Reuters va Amerika ovozining ma'lum qilishicha, Isroil va Hamas o'rtasidagi shartsiz sulh bitimi 21 may kuni soat 02:00 dan e'tiboran amal qilishni boshlagan. Benjamin Netanyahu esa bu boradagi xabarni Joe Bidenga shaxsan o'zi yetkazgan. Aslida bu muammo xronologiyasida Amerika Qo'shma Shtatlarining o'rni qanday? So'nggi to'qnashuvlarga Amerika siyosiy doiralari o'zining qanday reaksiyasini bildirdi? Bu kabi savollarga javob olish uchun biz hamkasbimiz Amerika ovozi teleradio kanali muxbiri Navbahor Imamova bilan ulanamiz. Ular hozir Vashingtonda Kongress binosi oldidan efirga chiqadilar. Navbahor opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Shohruh. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Biz ham har doimgidek bog'lanib turganimizdan xursandmiz. Sizdan bu borada Amerikaning pozitsiyasi qanday deb so'ramaymiz, chunki bu aniq. Biden Isroil yo'lini ham olib bo'ldi. Raketa hujumlari Isroilning o'zini o'zi himoya qilish uchun qilganini aytdi. Ammo Kongressda bu gal masalaga nisbatan kayfiyat turlicha. Isroilni qoralayotganlar ham ancha ko'paygan. Aytingchi, Amerika umuman Isroil-Falastin mojarosiga qanday qarayapti? Mojaroga nisbatan ayni vaqtdagi Vashingtondagi kayfiyat qanaqa? Shohruh, Vashingtonda misli ko'rilmagan bir kayfiyatga guvohmiz. Bilasiz, Qo'shma Shtatlar dunyo xaritasida Isroil degan davlat paydo bo'lganidan beri, ya'ni 1948-yillardan beri yahudiy davlatni yaqindan quvvatlab kelgan va ko'plab amerikalik siyosatchilar bu shartsiz quvvatlov deyishadi. Ya'ni ular nazarida Yaqin Sharqdagi eng erkin, eng demokratik, eng mas'uliyatli, eng rivojlangan va eng ishonchli davlat AQSh nazarida bu Isroildir. Va mana o'tgan yillar ichida Isroilga 3-4 milliard dollarga teng miqdorda harbiy yordam ko'rsatilgan va ayni damda AQSh Kongressida kelgusida 8 milliard dollarlik mana shunday harbiy ko'mak berish masalasi muhokamada va bu borada va'da ham berilgan desak xato bo'lmaydi. Lekin mana oxirgi paytlarda endi Yaqin Sharqda vaziyat yana izdan chiqqani, Isroil harbiy kuchlari va Hamas jangari guruhi orasida hujumlar tinmayotgani, o'nlab insonlar halok bo'layotganidan Vashington bezovta. AQSh kim bu yerda prezident bo'lishdan qat'iy nazar ikki davlat bo'lishini targ'ib qilib keladi. Xalqaro maydonda ham va o'zi ham bevosita vositachi sifatida mana shu ikki taraf orasida, ya'ni Isroil va falastinliklar orasida bu yillardan beri belgilangan siyosat, ya'ni Isroil va Falastin degan yonma-yon ahillikda yashaydigan, bir-birini tan oladigan davlatlar bo'lishi kerak. Biz shuning tarafdorimiz deydi. Va bu gapni Oq uy va hatto Kongressdagi qonunchilar ham deyarli har kuni qayd etib, eslatib turishibdi. Lekin bugungi Kongress oldingilaridan ancha farq qiladi. Bugungi Kongress ijtimoiy madaniy jihatdan nihoyatda xilma-xil o'g'irda yosh qonunchilar, ayniqsa liberal faol qonun chiqaruvchilar ko'proq hozir va ular tinimsiz ijtimoiy tarmoqlarda targ'ibot olib bormoqda. Bevosita mana shu liberal prezident Oq uyda o'tirganidan foydalanib, unga deyarli har kuni murojaat qilmoqda, talablar qo'ymoqda, chaqiriqlar bilan chiqmoqda. Ya'ni mayli, biz Isroilni quvvatlaymiz, tushunarli, uning xavfsizligini ta'minlash uchun AQSh yordam beradi, Yaqin Sharqdagi eng yaqin ittifoqchi, buni ham tushunamiz. Lekin ular deydiki, falastinliklarga nisbatan Isroil adolatsiz siyosat olib bormoqda, ularning azaliy uy-joylaridan ayirib ularni haydayotgani, ularga nisbatan shafqatsiz ravishda kuch ishlatayotgani va bu urushda ko'proq falastinliklar halok bo'layotgani ham bunga misol deb keltirishadi ular. Bular shunday holatlarki, AQSh ularga ko'z yummasligi kerak va bundan buyon aslo o'zini ko'rmaganga olmasligi
kerak deyishmoqda va Biden ma'muriyati mana har kungi o'quvdagi brifinglardan ham eshityapmiz, bu ovozlarni eshitmaganga ola olmaydi o'zini va albatta Amerikaning fikr va mulohazalaridan, ya'ni xalqning ichidan chiqayotgan dardning bir qismi sifatida qaraydi bunga va albatta o'z qarorlarimizda bu ovozlarni ham inobatga olamiz deb turibdi. Endi respublikachilar bor bu yerda, juda ular ham juda katta bir deylik kuch va ular yo'q, oldingidek shartsiz biz himoya qilishimiz kerak Isroilni. Hamas bu terrorist kuch va aslo uning hujumlariga biz deylik qandaydir bir boshqacha ko'z bilan qaray olmaymiz. Ya'ni bular zulm, bu terrorizm. Isroil o'zini o'zi himoya qilib kuch ishlatmoqda falastinliklarga nisbatan, urushni Hamas boshlagan degan pozitsiyani ham masalan respublikachilar olg'a surmoqda. Mana shunday ziddiyat va har doimgidan ham qizg'in bahs munozaralar hozir bu yerda hukmron. Endi albatta bular asosida qanday qarorlar qilinadi, buni oldindan biz bashorat qila olmaymiz, bashorat qilishni xohlamaymiz ham, lekin shunisi aniqki, Davlat departamenti albatta Biden ma'muriyatining o'sha tashqi siyosatini amalga oshiradigan organ va Oq uyda Milliy xavfsizlik kengashida bu masalalar ham muhokamada va Oq uy ham Davlat departamenti ham har ikki tomonga urushni to'xtatishni va tinchlik muzokaralari boshlashni va bu borada Vashington qo'lidan nimaki kelsa yordam berishga tayyorligini hozir aytib turibdi. Mana shunday bir muhitga, vaziyatga guvohmiz hozir Shohruh. Bahor opa, demak hozir Amerika Qo'shma Shtatlari Isroilni bir vaqtning o'zida hujumlardan tiyilishga ham undayapti. Jarayon borishini siz bilan yana muhokama qilamiz unda. Bajonidil Shohruh, katta rahmat. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Bizda endigi navbat xalqaro munosabatlar, davlat rahbarlari va siyosatga oid ba'zi muhim xabarlarga. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Sergey Lavrov bilan ilk bor Islandiyada uchrashdi. Blinken ikki tomon munosabatlari mutadil bo'lishi lozimligini ta'kidladi. Lavrov esa AQSh va Rossiya bir-biriga umuman o'xshamasligini, ammo manfaatlar o'xshash bo'lgan yo'nalishlarda hamkorlikka tayyor ekanligini bildirdi. Shuningdek, yana bir xabar, Fransiya Yevropa davlatlari orasida birinchilardan bo'lib pandemiyadan ozod bo'layotganini e'lon qildi. Prezident Emmanuel Macron bog'lar va kafelarga tashrif buyurdi. U qishning oxirida va'da qilgan bu yilgi bahor uyg'onish bahori bo'lishi to'g'risidagi va'dasi ustidan chiqqanini ta'kidladi. Eron bilan bog'liq xabar, G'arb davlatlari mamlakatga qarshi kiritilgan asosiy sanksiyalarni bekor qilishini ma'lum qildi. Venada bo'lib o'tayotgan Eronning yadro dasturi bo'yicha muzokaralarda bu haqida aytib o'tildi. Jumladan neft, neft-kimyo, transport va sug'urta Eron Markaziy bankiga kiritilgan asosiy sanksiyalarni bekor qilishga kelishib olindi. Koreya Respublikasi prezidenti Mun Chje-in rasmiy tashrif bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga bordi. U prezident Biden hamda vitse-prezident Kamala Harris bilan uchrashdi. Mun Chje-in ikkala rahbar bilan ham ko'plab sohalarda, jumladan Shimoliy Koreya xususida ham muzokara o'tkazdi. Biden Kim Chen In bilan uchrashishga tayyor ekanligini aytdi. Agarda bu uchrashuv bo'lsa, eng asosiy mavzu Shimolning yadroviy arsenali bo'lishi aytildi. Bu ma'lumotni ham aytib o'tishimiz kerak. Hafta davomida shuningdek Bidenning prezidentlikdan qancha maosh olishi ham ma'lum qilindi. Bu 400 ming AQSh dollari. Oq uy 17 may kuni e'lon qilgan soliq deklaratsiyasiga ko'ra, prezident Biden va uning rafiqasi Jill Biden 2020 yilning o'zida 607 ming dollardan ortiqroq daromad qilgan. Vitse-prezident Kamala Harris esa undan ham ko'proq, 1.6 million dollar daromad olgan. Bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Xalqaro munosabatlar tahlilini bizda kuzatishda davom eting. Darvoqa bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Maqsadimiz siyosiy mavzulardan xabardorligingizni oshirish. Sizlar bilan studiyada Shohruh Majidov bo'ldi. Yana bir hafta o'tib, UzReport TV'da ko'rishamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.